Fazilat tərbiyəsi ata-anadan başlandı namlıq kitabının davamı huzuringlarda. Mikrofon oldida Alinur Abdusaydar. Bovaqni to'g'ri oziqlantirish usuli. William tug'ilgandan keyin Margaret ikkimiz uchun eng muhimi bolaning sog'lomligi bo'ldi. Sog'lom badanning bir odamning hayoti uchun qanchalik muhimligi bizga ayon edi. Appammi Williamning sog'lomligiga intayin ko'ngil bo'ldi. U bizga ko'p qatim xat yozib, badan shaklini saqlab qolish uchun bolasini emitmaydigan ashu mas'uliyatsiz onalarni do'rmaslikni qayta topilgan edi. Appam texi bilmesi kerak. Balani ana sütü bilan emitish to'g'risida men appamning qarshini butunlay qo'llab qolmay, yana texi buningdan 7 yil burun professor Xoyisning bir qism yangi tug'ilgan buvoqlarni iz qo'llab tekshirish tajribasiga qatnashgan bo'lib, biz ana sütü bilan beqilgan buvoqlarning badani texim sog'lom bo'lib qolmay, kayfiyatimi nihoyat turaqliq, ansiga bo'lgan mehrimi cho'nqur bo'lganligidek yakuniga erishgan edik. Buningdan sirt, buvoqni ana sütü bilan beqish ananing salomatligiga foydali. Nurg'un ayollar buvoqining o'zini emgan chog'dagi cho'nqur baxt tuyg'usiga cho'mish ta'siratini so'zlashidi. Margaret o'g'limizni boshdan oxiri o'zi emitdi. Uning deyishicha, kichik William har qatim uni emgan chog'da uning qalbi tasvirliksiz xushallik cho'midi ekan. Buvoq vaqtimda dadam mening turmushimni nihoyat qonuniyatlik o'rinlashtirgan ekan. Mening qarorlik tomoq yeyish odatini yetildirishim uchun tomoqlanish vaqt jadval tuzib chiqqan ekan. Ba'zida emadigan vaqt bo'lmay turibla qo'sqim ichib ketsa, qancha yig'lasammi apam meni emitmabdi ekan. Qonuniyatlik tomoqlanish odatini yetildirish bolaning sog'lomligi va kelgusidagi o'rganish uchunmi nihoyat foydali. Biroq fiziologiya nuqtasidan aytganda, bunday qilish emayotgan bolalarga nisbatan sal qattiqqo'llik bo'lib qoladi. Chunki buvoqlarning fiziologiyalik talbi cho'ngroq bolalarga va cho'nglarga o'xshashmaydi. Margaret kichik Williamni to'yg'icha imtatdi. Qo'sqa ochgan aman imtatdi. Mayli kechida bo'lsin yoki kunduzda bo'lsin, qo'sqa aysila imtiviratdi. William to'liq ona süti bilan beqildi. Bu uning tenining sog'lom bo'lishida zo'r rol o'ynadi. William 3 oylik bo'lgandan keyin uningga ona sütidan boshqa meva suyi, ondan yana sho'rpa, barangi qiyomi qatorliq yemakliklarni paydin-pay qo'shib berdik. Uningga har qatim bir narsa yugizganda omaq qo'llarini pulangtib xo'shal bo'lib ketadi. William cho'ng bo'lguncha biz azaldan uning ishtahasidan g'am qilib boqmadik. Nurg'un ota-onalar bolasining qo'ziq to'ymay qilishidan ansirab yurdi. Bolasi qancha ko'p yesa shuncha xush bo'ladi. Ba'zi ota-onalar texi bolalarini aldab tomoq yegizdi. Margaret ikkimiz azaldan bolaga yolvorib tomoq yegizmaydik. Hamisha bolani go'llab tomoq yegizganda, bola tomoq yeyishni bir xil vazifa deb qaraydi-da, tomoqdan bezor bo'lish psixikasi shakllanib qoladi yoki tomoq yeyishni sodaga aylantirib oladi. William xatolik o'tkazib qo'ysa, tomoq bermay jazolash usulini azaldan qo'llanib boqmadik. Chunki bizga shu narsa ayon ediki, tomoq yeyish bolalarning eng asosiy fiziologik ehtiyoji va huquqi. Ota-onalar tomoq yeyish bilan jazolashni birlashtirib olmasligi kerak. Mening qo'shnim Jackson xonim doim bolasining tomoq yemaganligidan g'am yeb yurdi. U Williamning ishtahasining hamisha shundoq yaxshi ekanligini bilgandan keyin 4 yoshlik o'g'li Tomni olib, mendan maslahat so'rag'il kiribdi. Kichik Tom qarmoqqa so'lg'un ham urug' bo'lib, shu yoshdagi bolalarda bo'lishga tegishli sho'xlikdan asarmi yo'q edi. Aslida Tom nihoyat kapsiz bo'lib, opis uni gapga kirgizish uchun doim osh qo'yib jazolash usulini qo'llandi ekan. Bir qatim Tom bir chelak sirni yangalgan gilamga to'kib etibdi. Jackson xonim achchig'ida uning kash tomoq bermay jazolabdi. Kash bo'lganda Tom yig'lab turib, opisidan yeydigan narsa so'rabdi. Jackson xonim bolasining holiga qarab ich og'rib tursimi, uning bu ishdan asdan chiqmag'dak savoq olishni o'ylab, bag'rini qattiq qilib bolani bir kecha osh qo'yibdi. Atsi u o'g'liga nashliq akirib beribdi, ammo bola yemabdi. Shuningdan tartib bolaning ilgirki ishtahasidan asar muqammabdi. Har kun faqat ozroqli bir narsa yeydi ekan. Ba'zi tex bir narsa yegizmi kelmaydi ekan. Tomning ishtahasizlanishiga mush ishning uningda paydo qilgan psixik to'salg'i tufaylidan bo'lganligini tushundim. Men Jackson xonimga xizmatdashim professor Robertni izlab beqish taklifini berdim. Professor Robert bolalar psixikasi mutaxassisi edi. Keyin professor Tomni 6 oy davolash orqali uning ishtahasizlanish kasalini oxir saqaytdi. Balaga tomoq bermay jazolash usuli nadonlikdan boshqa narsa emas.
Bundaq qilganda, balaning salomatligi ziyonga uchrab qolmay, bola qalbida uzoqqacha yo'qolmaydigan jarohat paydo bo'ladi. Balaga erkin ozoda tamoqlanadigan muhit yaratib berishimiz kerakki, ular tamoqni xo'shal kayfiyatda yeydigan bo'lsin. Agar ota-onalar balasining tamoqni oz yeyishidan ansirab, tamoq vaqti bo'lishi bilan ta'rintirib, balani tamoq yeyishga majburlasa, bola buningdan besim his qilishga boshlaydi-da, bara-bara tamoq yeyishni bir xil yuq qilib oladi. Bu balaning ishtahasiga ta'sir yetkazadi. Ota-onaga behuda ovochiliklarni keltiradi. Biz Williamga tamoq yeyishning ozodalik va xo'shallikdan darak berganligini his qildirish bilan tamoqni o'zi yeyishga ilhomlantirdik. U nayt kichik chaqlarida velka pichoqqa ko'nalmay, qo'li bilan yigil turganda uni damonliqqa ayblamadim. O'yin o'ynash yo'li bilan uningga velka pichoq ishlatishni o'rgatib qo'ydim. Margit ikkimiz uning tamoqni oz yeganligidan ansirab ketmaydik. Uningga to'yg'idek tamoq bersakla oshqanmaydi deb o'ylaydik. Bu bolaga ko'ngil bo'lmaganlik emas, balki biz bir qism tajribalik ota-onalardan o'rganib olgan bilim. Tamoq vaqtida William tamoq tanlamasala, uni ixtiyoriga qo'yib o'tdik. Yana tamoq vaqtida erkin ozod kayfiyatni yaratdik. U biror xato ish qilib qo'ygan bo'lsa, eskartib qo'yishni asos qildik. Amal bor, uni ayblamadik. Ozuqliq qimmati jihatda biz universallikni asos qildik. Chunki har qanday bir xil ozuqliq yetishmaslik bolalarning nerv sistemasining taraqqiyotiga ta'sir ko'rsatadi. Real turmushda ozuqliq yetishmaslik sababidan menga iqtidori ziyon uchirganlik misollari oz emas. Bolaning mengisini normal taraqqiy qilsin, kelgusida turli murakkab aqliy emgakning hudisidan chiqarılsin desak, bolalarning yemak ichmagini muvofiq o'rinlashtirib, ularning badanining ozuqliq ehtiyojini qondirishni ishga oshirishimiz kerak. Ilmiy tadqiqotlar isbotladiki, muvofiq yemak ichmak mengiga zarur ozuqlikni yetkazib berib, bolaning aqliy iqtidorini oshiradi. Ozuqliq bolaning zehnini taraqqiy qildirishda kam bo'lsa bo'lmaydigan moddiy asos. Shunga Margaret ikkimiz bu nuqtaga alohida ko'ngil bo'ldik. Williamni emchakdan ayırgandan keyin bir mezgil kala sütini ana sütінің o'rniga dasatdik. Kunda tamoq orliqida qarallik oldi sho'rpa, tuxum, meva, ko'ktat, bolka qatorliq qo'shimcha yemakliklarni tangshab berdik. William 2 yoshga kirgandan keyin u yeydigan yemakliklar go'sht turlari, beliq, tuxum, ko'ktat, bolka, barangi, purchoq turliklarini asos qilishga o'tdi. Mush yoshdagi bolalar ko'ktat yeyishni yaxshi ko'rmaydi. William shunday edi. Ko'ktat balalar badanining fiziologik tamponligini saqlashga intayin foydali. Uningdan boshqa ko'ktatdagi nurg'un ozuqlik moddalarni boshqa yemakliklarni yeyish orqali to'liqlab ketgil bo'lmaydi. Margaret ikkimiz kuzatish orqali kichik Williamning cho'nglarning ish harakatini do'rashni yaxshi ko'rganligini bayqadik. Shuning bilan biz tamoq yeganda ko'ktatning ta'rifini qildigan bo'ldik. Ham bir qancha qatimliq ko'ktat talish o'yinini o'ynadik. Margaret yana oshpazlik hunarini yaxshi ishlatib, ko'ktatlardan mazalik, ta'mlik qo'rmalarni tayyorladi. Kichik Williamning oxir qiziqishini qo'zg'adik. Shuningdan keyin u ko'ktat yeyishni rad qilmaydigan bo'ldi. Kichik vaqtimda dadam mening ozuqlanish qonuniyatimga intayin ahamiyat bergan. Bu vaqtlik mezgilimda men uchun yemak-ichmak vaqt jadvali bekitib bergan bo'lib, har qancha g'alaba qilsam-mu, vaqt to'shmag'icha hargiz emitkil qo'ymaydi ekan. Hozir o'ylasam, bu xil usul sal rayimsizlikda ko'rinmasmi? Ammo bu faqatla vaqt masalasi bo'lib, qonuniyatlik tamoqlanish bolalarga nisbatan intayin muhim ekan. William 2 yoshga kirgandan boshlab biz uni qonuniyatlik tamoqlanishga rasmiy odatlantirishga boshladik. Uningga odatda 3 vaqt tamoq berdik. Tamoq orliqlarda tamoqqa ta'sir yetkazmagan asosda meva, pecheni degandek yemekliklarni berdik. Yemeklik turlarini ko'p xillashtirib, qora ashliq bilan oq ashliq, go'shlik tamoqlar bilan ko'ktatlarni ilmiy holda moslashtirdik. Meningcha, baliq nisbatan ozuqlikning mo'l bo'lishi albatta muhim. Tamoq yegan chog'da kayfiyatmi o'xshashli muhim. Tamoq ustidagi kayfiyat bek jiddiy yoki qoida tartiblar ziyoda ko'p bo'lib ketsa, bola erkin bo'lolmaydi. Shuning bilan balada tamoq olmaslik psixikasi shakllandi. Shundoq bo'lg'achqa, William tamoq vaqtida heli uni, heli buni so'rab turib olsa, biz uni cheklamadik. Biroq u vaqirasa yoki qattiq kulsa, amal qilib uning diqqatini tamoqqa markazlashtirdik. Albatta, bolangiz tamoq vaqtida to'xtamay so'zlasa, tamoqni asta yeyish bilan qolmay, diqqati chechilib tursa, vaqt o'tgan sari bolaning jismoniy va ruhiy sog'lomligi ta'sirga uchraydi.
Bu xil ahvolda balani yetaklashga to'g'ri keladi. Biroq cho'qim usulga diqqat qilish kerak. Ya'ni balaga haddidan ziyoda qattiq talaffuzda tanbeh berishga bo'lmaydi. Har bir balaning konkret ahvoli o'xshashmaydi. Shunlashqa balada yaxshi bo'lgan yemak-ichmak odatini yetildirish usulimi o'xshash bo'lmaydi. Umumiy prinsip shuki, yetaklashni tanbehning o'rniga dastish. Balalar bilan zitlashishning o'rniga ularning qiziqishini qo'zg'ashga harakat qilish kerak.